Mani eng yomon odatlarimdan bittasi bitta ishni boshlab oxirigacha yetkaza olmasligim. Balki bu kasallikdir, lekin YouTube'ga nimaga tez-tez video qo'ymasligim asosiy sabab bilan o'zim qiziqib ko'rganimda hamma narsani olib qo'yganman. O'sha softbox deydi, lightbox, boshqa har xil kameralar, professionallar shuni olganman, lekin shularda ustanovkasi yoki bo'lmasa yoqish, sahnani to'g'irlash ancha vaqtimni olib turgandek tuyulyapti va o'zimga bahona qidiryapman, ya'ni vaqtim yo'q degan. Shu sababdan oddiy telefonimda hozir shu videoni olyapman. Muhimi menimcha kontentni o'zini mag'zi. Bundan oldingi videolarda men oldin aytganman, ya'ni odam kitobni tanlab o'qish kerak, umr cheklangan, boshqa shun kabi gaplarni aytganman. Bu qaysidir ma'noda qachondir to'g'ri keladigan bo'lib qoldi. Endi tasavvur qiling, bu menga yordam bergan narsa to'g'ri kitob tanlashda yordam berdi. Ya'ni kitobni oldin boshida 10 minut o'qib ko'raman, nimadir nima deydi, qiziqarli joyini topsam kitobni, demak uni sotib olaman yoki bo'lmasa o'sha o'zim o'qib turgan kitoblarimga qo'shib qo'yaman. Faqat mana shunga o'xshagan kitoblar bor. Bu Tools of Titans, Tim Ferriss kitobi. Tim Ferriss o'sha bugungi kunga kelib juda ko'pchilik tanisa kerak. 4-Hour Week Plan va shunga yaqin nomli kitobi va undan tashqari Tribe of Mentors. Juda ham ko'p kitoblari bor. Undan tashqari adashmasam Tim Ferriss podcast degan o'zining podkasti bor. Va bu bugungi kunda dunyoda adashmasam bilmadim hozir 500 milliondan ko'p ko'rildi shekillik nima bo'lgan taqdirda adashmasam subscriberlari bor. Men aytmoqchi bo'lgan narsam kitoblarni bir nechtasini bir paytda o'qish ham mumkin ekan, faqat uning uchun bu kitoblar eksklyuziv tarzda non-fiction, ya'ni ilmiy ommabop kitoblar bo'lishi kerak va uni boblari go'yoki bir-biriga ulanmagan bo'lsa juda ham qiziq. Chunki men hozirgi kunda aynan shu kitobni o'qiyapman va undan tashqari Noman Alixonni boshqa Reviving the Hearts, o'zbekchasi adashmasam ko'ngillar nimasi o'z kitobimda bor edi. Mana, qalbingni uyg'ot. Shu kitobni o'qiyapman. Va bunaqangi kitoblardan bir nechtasi yig'ilib qolgan. Kanal nomi 1% bilim va shunda o'rgatganlarimni men o'rgatishda davom etaman. Sun'iy intellekt borasidagi kontentlarimiz ham davom etadi. Men shunchaki buni o'zimizga nima desam bo'ladi, o'zimni video olishga o'rgatish uchun olyapman. Bugun sizlar bilan Chris Sacca haqida gaplashamiz. Umuman olganda bu kitobni muallif 3 ga bo'lib bo'lgan. Ya'ni The Wealthy, uzr kechirasiz, birinchisi The Healthy, ya'ni sog'lom odamlar, ikkinchisi The Wealthy, ya'ni boy odamlar, uchinchisi The Wise, donishmand odamlar. Mana shu odamlar bilan u o'zini gaplashgan intervyulari, ular bilan ko'rishib qolgan savol-javoblari, o'zini podkastiga chaqirgandagi eng qaymoq joylarini olib, qisqasi shu kitoblarni ga mualliflik qilgan. 1% bilim premium kanalida Amelia Bond haqida gaplashdik. U Apple'dagi oddiy yurist qanaqa qilib dunyodagi eng qiyin musobaqada 2-o'rinda olishi, boshqa va u nimalarni ishlatish haqida. Zotan kitobning nomi Tools of Titans, ya'ni shunaqangi kuchli odamlar ishlatadigan instrumentlar nima? Bu videoda men Chris Sacca haqida gaplashmoqchiman. Chris Sacca agar startap dunyosiga aralashib yurgan odamlar bo'lsa biladi. U umuman muvaffaqiyatli startapda investor bo'lish yoki bo'lmasa startapni qurish uchun albatta Silikon vodiysida, ya'ni Kremniy vodiysida bo'lishing shart degan tushunchalarni yo'q qilib yuborgan odam. Sababi u 2007-yildan beri o'zi toqqa ko'chib ketgan, tog'ning yonidagi hali kichkina vagonchasida yashaydi, vagonli uyda yashaydi. Bundan nima o'rganamiz desa, oldin shu odamlardan ham har xil kommentariyalar kelib qolyapti-da. Musulmonmi, u musulmon emasmi? Biz albatta undan nimadir o'rganishimiz mumkin. Ya'ni uni nimasidir bizga yoqadimi, yoqmaydimi, har qanday odamdan nimadir o'rganishimiz mumkin. Oxirgi paytlarda men mana shu narsaga nima desam bo'ladi, o'zimga singdirishga harakat qilyapman. Chunki Xudo hammani Robbisi, musulmonni ham, musulmon bo'lmaganni ham Robbisi va musulmon bo'lmaganlardan ham bizga ibrat bor, musulmon bo'lganlardan ham o'zimiz uchun ibrat bor, har qanaqangi holat. Chunki o'zimiz xatokor bo'lganligimiz uchun. Nima bo'lgan taqdirda ham Chris Sacca o'sha tog'da yashaydi. Sen nimaga tog'da yashaysan deb undan so'rasangiz, u hayot tarzini ikki xilga bo'ladi, offensive va defensive.
defensiv hayot tarzi odatda shaharlarda bo'ladi deb aytadi u. Qanaqangi bo'ladi? Ya'ni himoyaga asoslangan hayot tarzi desa, bu sani vaqtingni tashqi omillar boshqaradi deb aytadi. Ya'ni misol uchun qanaqadir ertalabki uchrashuvlar bilan kimgadir borishingiz kerak va hokazo. Ya'ni yo'q deya olmaysiz uchrashuvlarga, to'y va tadbirlar, shunga o'xshagan narsalarda aralashib yurishim kerak bo'ladi deydi. Va meni tog'da yashashimdan yagona sabab, men o'zimga kerakli odamlarni shekka chaqiraman va o'zimni sovuq bochkam bor, haligi tanani dam oldirish uchun nima qiladigan, keyin shunda dam olamiz deb aytaman deydi, yoki tog' bag'rida nima deydi, haligi chang'iga taklif qilaman va hokazo. Ya'ni kerakli odamlar bemalol chaqirib olaman va shu bilan men vaqtimni o'zim boshqaraman. Ya'ni meni vaqtimni boshqalar boshqarmaydi deb aytadi va mana shuni hujum taktikasi deydi. Ha, aytgancha Chris Sacca haqida oldin aytishim kerak. Bu odam kim desalaring, bu odam investor. Oldin Google'da ishlagan. Investorligi qay darajada desangiz, ya'ni Twitter, Uber shunga o'xshagan kompaniyalarga early stage, ya'ni eng vaqtli, ya'ni hali ular mashhur bo'lmagan paytda pul tikadi. Va shunga o'xshagan loyihalari bilan, ya'ni adashmasam lowercase capital investment degan nima deydi, kompaniyasi bor, shuni boshqaradi. Ya'ni sarmoyador odam. Demak, uni Google kompaniyasi haqidagi praktikasiga kelamiz. U aytadiki, meni beradigan bitta maslahatim, agar korxonada ishchilar bo'ladigan bo'lsa, har qanaqangi uchrashuvlarga taklif qilinamanmi, qilinmaymanmi, majlislarga o'zim kirib olardim deydi va o'sha majlisga kirish jarayonida o'tiraverardim deydi. Hamma menga hayron bo'lib qarasa ham, nima bu odam kelib o'tirib oldi bu stolda atrofida desa, men ularga aytardimki, men shunchaki qaydlar yozib o'tiraman, sizlar gaplashaveringlar, men shu narsalarni xulosa qilib yozib o'tiraman bloknotga, nimadan keyin, uchrashuvdan keyin sizlarga jo'natib beraman. Qo'pol qilib aytganda, ali Mirzo rolini o'ynab olardi, ya'ni yozib o'tiradigan. Kotib deydimi, uzr kechirasizlar. O'sha rolni o'ynardim deydi. Va bu narsa menga to'g'ridan to'g'ri juda ham ko'p kompaniyalarda rahbarlari bilan tanishishga imkon berdi deydi. Bundan tashqari menga yana bitta uni hayotidan ta'sir qilgan narsa sweet and sour summers deydi. Ya'ni shirin va nordon yoz faslini o'tkazardim men deydi. 12 yoshligimda bitta qarindoshim meni Washingtonga chaqirgan deydi va Washingtonda u juda ham nima deydi, katta elita joyda ishlardi va meni yozda yarmi juda ham badavlat, ya'ni kongressmenlar, nima deydi, deputatlar, shular bilan ko'rishish bilan o'tgan meni umrim deydi. Va yozda yarmida bo'lsa, men yana qaytardimda o'zimni shaharchamga deydi, aytda yana o'sha eski santexnika ishxonasida ishlardim va kanalizatsiya tozalardik, boshqa axlatlarni olib chiqib tashlash, boshqa nima deydi, bo'sh propanni nimalarini ko'tarish, tanklarni ko'tarish, tank degani nimasi bilan, propan ballonlarni ko'tarish, shunga o'xshagan og'ir mehnatda ezilib ishlardim deb aytadi. Va endi tasavvur qilingda, uni ota-onasi yozgi kanikulini mana shunaqangi o'tkazishga qo'yib berishyapti va aynan shunaqa qilib o'tkazishyapti. Chunki bu bilan ular bolani o'zini qanaqangi davralarda tutish kerakligini o'rgatib turgan bo'lsa, birinchi navbatda, ikkinchi navbatda mana unaqangi ya'ni qora ishlarda bo'lmaydi bu narsani, ya'ni mehnat talab qiladigan ishlarda ishlab, uni chiniqtirish yoki bo'lmasa pul topish oson emasligi, har xil ko'nikmalarni shakllantirishga e'tibor qaratishgani bo'ldi. Bizda shu narsa nimagadir tez atrofimdagi odamlarda o'zimizdan kuzatamiz. Ya'ni odam ozgina boyishi bilan o'zini farzandlariga faqatgina qulayliklarni qilib berish uchun biz ko'proq harakat qilamiz va natijada bolalarni qiyinchilikka tayyorlamay qo'yamiz. O'sha mashhur sikl yaponlarda ham keladigan va boshqa motivatorlar aytadigan sikl motivatorlar emas, o'zi nima deydi, wise man, dono aqlli odamlar aytadigan narsa. Biz qulayliklarni yaratamiz o'zimiz qiynalganligimiz uchun va aynan shu qulayliklar natijasida buzilgan avlod yetishib chiqadi va buzilgan avlod qiyinchilikni olib keladi va qiyinchilik tirishqoq avlodni yetishtiradi, tirishqoq avlod yana to'qchilikni olib keladi va hokazo sikl davom etaveradi. Shu siklda buzishni men mana shu shirin va nordon yoz tajribasi, ya'ni Chris misolida
ko'rdim, ya'ni shuni buzish mumkindir balki. Chunki avlodlarni baribir qiyinchilikda tarbiyalash faqatgina yaxshi praktikaga olib keladi deb o'ylayman. Uni yana bitta o'ziga xos jihati bor. Xuddi Steve Jobs haligi qora va dadaskalik tomoqli kiyim kiyib yurganligi singari bu ham har doim kovboy ko'ylaklarini kiyib yuradi. Bu uni o'ziga xosligini va uchrashuvlarda har doim esda qolishi bilan nima deydi, izohlaydi. Undan tashqari o'zini boshqa yana 2-3 ta yaxshi maslahatlari bor. O'shalar ham juda ham muhim. Ulardan bittasi man har doim deydi beginners mind bilan ishlayman. Yangi narsa o'rganyap turgan bo'lsam deydi. Chunki aslida biz tajribani qadrlaganimiz bilan ayrim holatlarda tajriba odamning dushmani ham bo'lib qolishi mumkin deydi. Qanaqa qilib tajriba odamning dushmani bo'lib qoladi desangiz, biz o'sha ishni aynan o'sha yo'nalishda bajarilishiga ko'nikib qolamiz va qobig'idan tashqariga chiqib o'ylashni to'xtatib qo'yamiz. Shu sababdan u aytadiki, tajriba odamning dushmani bo'lib qolishi mumkin. Chunki shu sababdan yangi narsa o'rganib turganimda men o'sha beginners nima deydi, boshlang'ich yangi boshlayap turgan odamni nimasiga tushamanda va har xil savollarni boshlang'ich odamga o'xshab beraman. Ya'ni bilgan savollarimni ham beraman, javobini bilgan savollarimni ham deb aytadi. Ikkinchisi, u qiyinchilik paytida aytadigan mantrasi bo'ldi. Mantra haligi o'ziga o'zi aytadigan narsa. Men har doim deydi bironta qiyinchilikka tushib qolsam deydi, nima deydi, baribir nima bo'lganda ham bugun kechqurun o'zimni joyimda uxlayman deb aytaman deydi. U bitta xayriya velomarafonida ishtirok etadi, adashmasam Los Anjelesdan Charlestonga qarab, ya'ni bu orasi juda ham ko'p kilometrlik masofa. Shunda velopoygada qattiq charchab ketganda ham aynan shu narsalarni takrorlaganman deb aytadi. Hamma o'zini mantrasi bo'lishi kerak. Kimlar aytadi, biz baribir o'lib ketamiz deydi, yoki bo'lmasa kim aytadi, Xudo xolasa yaxshi bo'ladi hammasi deydi. Yoz bor, qish bor deydi. Bularning hammasi mantra. O'zimizga takrorlab o'tirishimiz kerak bo'ladigan. Kimdir shu narsani zikr formatida aytishi mumkindir, kimdir shu narsani o'zini ruhiy nimalardan olib chiqib ketish uchun aytishi mumkin. Qisqasi, Kristdan o'rganadigan narsamiz shundan iborat. Hurmatli tomoshabinlar, ushbu video format haqidagi o'zlaringizning izohlarda qoldiringlar, chunki men bilmayman, aynan o'sha maxsus tayyorgarlik ko'rib video olish uchun vaqt ajratilmaganligim tufayli va boshqa chet eldagi youtuberlarda shu formatda, ya'ni men hozir olayotgan formatdagi erkinroq olayap turgan videolari ham yaxshi odamlar ko'rib turganligi uchun bir tajriba sifatida buni olib ko'rdim. Oddiy telefonda olinib turgan video, shu sababdan fikrlaringni kutib qolaman. Aytgancha, bu kitobni nima deydi, juda ham hamma anaqangilarini ben 1% bilimda premium kanalida qo'yib boryapman. Biz Amelia Boone haqida gaplashdik. Ya'ni Apple'da oddiy yuristi qanaqa qilib dunyodagi eng qiyin musobaqalarda eng yuqori natijalarni ko'rsatishi va u nimalardan foydalanishi va hokazolar haqida. Shunga o'xshab ko'rib ketaveramiz. Undan tashqari boshqa juda ham ko'p kontentlar bor 1% premium Telegram kanalida. Yana loyihalardan P57, bu protokol 57 sun'iy intellekt o'rganish loyihamiz bor. Men bularda aytishim sabab shu reklama qismi bo'lishi kerak ekan videolarda. Bularni oldin xuddiki tiqishtirib ketishga ulgurardim, nima deydi, urinardim. Hozir endi ochiqchasiga aytib qo'ya qolay. Undan tashqari manarasm.uz degan platformamiz bor. Bu agar siz uzumda savdo qiladigan bo'lsangiz yoki katalog kompaniyasi bo'ladigan bo'lsa, o'sha rasmlarni aynan shu elektron formatga moslab ularni nimalarni olib beradi. Kirib ko'ringlar, manarasm.uz ga kirsalar ham bo'ladi. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. 1% bilim inshaalloh Xudo xolisa shunaqa qilib yana davom etadi.